Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsizlar. Tushda kreslo ko'rish nimani anglatadi? Shu haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman azizlar. Agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lish unutmanglar. Pushaymon bo'lmaysizlar, 95% sizlarga buni garantiyasini beraman azizlar. Keyinchalik o'zingizlar shuni guvohi bo'lasizlar. Agar tushingizda kreslo ko'rgan bo'lsangiz yoki yo'lda kreslo borligini ko'rish, agar sabrli bo'lsangiz, bir vaziyatni yaxshi holda ortda qoldirishingizga, qutulishingizga, salomatlikka, yaxshilikka chiqishingizga ishora qiladi. Yuzga divan, kreslo olganingizni ko'rsangiz, agar oilada turmush qurmagan yosh bo'lsa, xayrli sovchilik kelishiga ishora qiladi. Turmush o'rtog'ingizni agar kresloda o'tirganini tushingizda ko'rsangiz, turmush o'rtog'ingizni qo'liga imkon, fursat kirishiga yoki suyunchli xabarni siz bilan bo'lishishiga ishora qiladi. Charchab kresloda uxlab qolganingizni ko'rsangiz, uyingizdagi nazar, ko'z yoki bir muammodan qutulishingizga, yomonlik, tashvishli kunlardan, ya'ni tashvishlarni daf bo'lishiga, bundan keyin hamma narsani yaxshilikka o'zgarishiga ishora qiladi. Kresloda o'tirganingizni ko'rish, Alloh nasib qilsa, sabringizning natijasida salomatlikka chiqib, omadga, yaxshi kunlarga chiqishingizga yoki bo'lmasam shunaqa kunlar, haftalar davrga kirishingizga, shu davrni sizni hayotingizda kelganini anglatadi azizlar. Kreslo bilan aloqali hozircha shu azizlar. Bilasizlar, tushga hamma narsa kiradi. Har bir narsani o'zini ifodasi, har bir narsani o'zining ma'nosi bor. Har doim xayrli tushlar ko'ringlar. Allohga omonat bo'linglar.